Tayyormisan? Tayyorman. Gunomjon, manga shashlik zo'ridan ber. Sayray ko'rib bo'lsin. Endi mana o'zimiz Buxoroning go'shtlari o'zlari fermalardan keladi. Buxoroning go'shtlari baribir ta'mli, shirin bo'ladi. Shu o'zimiz nima yesak, klientlarga ham shuni ravon qilishimiz kerak. Bu rijollik akamiz eng shashlikni o'zi necha xil assortiment chiqdi? 40 xil chiqdimi? Bir xil assorti bor. 40 xil assortiment. Bola qo'l, qibray chirchi bola qo'lda. Mana, va va va. Buni qana hozir ko'ramiz. Va. Yemasaydi ham yegisi keladi mana. Mana qo'rdan kelgan. Mana. O. O, ana, ana. Bu yangi piyoz bilan bilasizlar, rosa ketadi. Ana, lekin issiq bu. Shopdan o'qidi, shopdan. Juda ham issiq ekanligi. Yangi piyoz bilan rosa ketadi shashlik. Bemor kelsa, qibrachasi bo'la hovuzda mana shu shashlikni shoshib bo'lganlarni faqat sizlarga pishirib beramiz. Hozir assortiment bilan turishamiz. Assortiment bomba. Bizning jazlarimiz ham bor. Bemalol kelaverasizlar. Mana kavkazlarimiz bor. Mana kavkazlarimiz bay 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 yemasangiz ham yegisi keladi. Bola hovuzda bizlarning mana shunaqa assortiment shashliklarimiz bor. Assortilarga, klientlarga bemalol xudo xohlasa kelaverasizlar. Bu mazali mana shu Buxorodan kelgan fermalarimizdan go'shtlarimiz. Buxorodan kelgan go'sht bilasizlar mazali bo'ladi. Hozir buni ko'ramiz.